Mediaga sun'iy intellekt kirib kelishi bu alohida mavzu. Nega? Hozir juda katta dunyoda bahs ketyapti. Sun'iy intellekt xususiyatlarini, imkoniyatlarini va cheklovlarini aynan jurnalistlar orqali birgalikda amalga oshirish juda ham muhim. Ommaviy axborot vositalari butun dunyoda sun'iy intellekt imkoniyatlarini allaqachon kiritib bo'lishgan. Jarayonlarni yoritishda hali sun'iy intellekt imkoniyatlari mavjud emas. Bize tarqatayotgan axborotning zarar yetkazishini ham biz asta-sekin payqay boshlaymiz. Hozir ham ko'ryapmiz. Dezinformatsiya, ya'ni haqqoniy informatsiyalarning yoki yolg'on feyklarni tarqatuvchi tezkor axborot yetkazuvchi vosita sifatida ko'rsatishimiz mumkin. Juda ko'p axborotlar qurshovida bo'lgan jamiyat uchun axborot filtrlari zarur bo'ladi. Axborot oqimi shunday kattaki, unda biz cho'kib ketishimiz mumkin bo'ladi. Kelajak uchun tayyorlayotgan media mutaxassislarimiz qanday ko'nikmalarga ega bo'lishlari kerak? Va sun'iy intellekt bilan bog'liq bo'lgan fanlar, mavzular, amaliyot qanday o'quv jarayoniga kiritilishi kerak? İsmim Nozima Muratova, mutaxassisligim xalqaro jurnalistika, O'zbekiston jurnalistika va ommaviy kommunikatsiyalar universitetida ilmiy ishlar va innovatsiyalar bo'yicha prorektor sifatida faoliyat olib boraman. Bugun biz sun'iy intellekt va uning mediaga kirib kelishi haqida gaplashamiz. Bir necha yillardan buyon, to'g'rirog'i bir necha 10 yilliklar davomida hozir ommaviy axborot vositalarida, media tashkilotlarida sun'iy intellekt imkoniyatlaridan foydalangan holda jurnalistik material tayyorlash va ommaviy axborot vositalarini sun'iy intellekt instrumentlari orqali o'zgartirayotgan jihatlari o'rganilyapti, tadqiq etilyapti, joriy etilyapti. Mediaga sun'iy intellekt kirib kelishi bu alohida mavzu. Nega? Chunki deylik, buxgalteriya, yurisprudensiya va shu kabi biznes yuritish kabi sohalarda sun'iy intellektning kirib kelishi bu jarayonlarni tahliliga aloqador faoliyat bilan bog'liq bo'lsa, media bu bevosita aqliy mehnat faoliyati va intellektual mahsulotni ishlab chiqarish, intellektual mahsulotni yaratish bilan bog'liq jarayonga taalluqli hisoblanadi. Umuman, hozir juda katta dunyoda bahs ketyapti, sun'iy intellekt imkoniyatlari, sun'iy idrok deb aytiladi o'zbek tilida. Sun'iy idrok imkoniyatlari ommaviy axborot vositalarida qandaydir o'zgarish yasaydimi yoki yo'qmi? Agar bu o'zgarish yasadigan bo'lsa, jurnalistlarning faoliyatida nima sodir bo'ladi va biz kelajakda qanday jurnalistlarni tayyorlashimiz kerak? Kelajakda jurnalistlar qanday ko'nikmalarga ega bo'lishi kerak? Dunyo ommaviy axborot vositalaridan bevosita Bloomberg keltirishimiz mumkin. Bu axborot agentligi moliyaviy iqtisodiy ma'lumotlarni, juda katta hajmdagi moliyaviy iqtisodiy ma'lumotlarni taqdim etadi. Aynan ular bevosita Kiberg sun'iy idrok instrumenti orqali moliyaviy tashkilotlarning moliyaviy ahvolini tahlil etuvchi instrumentdan foydalangan holda ma'lumotlar taqdim eta boshlashgan. Va jarayonga, ya'ni ommaviy axborot vositasining faoliyatiga kiritilgan bu instrument o'zining ijobiy natijasini ko'rsatgan. Yoki deylik, 2016-yilda Washington Post gazetasi Rio'dagi sport musobaqalarini yoritishda hamda kongressga bo'lgan saylovlarni yoritishda heliograf kabi sun'iy idrok instrumentidan foydalangan holda tezkor yangiliklarni berib boshlagan. Va bu borada u ommaviy axborot vositasi ham juda katta ijobiy natijalarni olgan. Asosiy erishilgan natija bu axborot hajmini ko'paygani bilan bog'liq bo'ladi. Ya'ni sun'iy idrokni amaliyotga kiritgan ommaviy axborot vositalari chop etilayotgan axborotning hajmini 10 barobar ko'paytirishga erishgan. Sun'iy idrokni ommaviy axborot vositalariga implementatsiya nuqtai nazaridan tadqiqot o'tkazilgan. 71 ommaviy axborot vositasi tahririyati 32 mamlakatdan tahlil etilganida tadqiqotning nomi New Powers, New Responsibilities deb nomlanadi. Ya'ni yangi imkoniyatlar, yangi mas'uliyat, yangi vazifalar deb tarjima qilish mumkin. Tahlil jarayonida jurnalistlardan va tahririyat a'zolaridan sun'iy intellektning qaysi jurnalistik jarayonga jalb etilganligi haqida so'rovnoma o'tkazilgan va bu borada aksariyat ommaviy axborot vositalari ma'lumot to'plash, yangiliklarni yaratish va uni tarqatish jarayonlarini qayd etib borishgan. Aytishimiz mumkinki, jurnalistning faoliyatini o'zi aynan shu bosqichlardan iborat. Demak, sun'iy idrok ommaviy axborot vositalari faoliyatini ma'lum ma'noda o'rnini bosadimi degan savol paydo bo'ladi.
Yo'q albatta. Sun'iy idrokning ma'lumot yig'ish, ma'lumot tayyorlash va axborot uzatish nuqtai nazaridan sun'iy idrokning bajarilgan amallari asosan ommaviy axborot vositalarida chop etilgan ma'lumotlarni yig'ib, u yerdan eng ko'p qayd etilgan kalit so'zlarni ishlatgan holda yangiliklar yozishga qaratilgan bir tajriba sifatida keltirib o'tilgan. Bu borada aytish mumkinki, ommaviy axborot vositalarida sun'iy idrokning imkoniyatlari yangiliklar jurnalistikasini qisman o'rnini bosishi mumkin. Nega? Chunki deylik, Afrikada sodir bo'layotgan biror voqea haqida Yevropada ma'lumot berish uchun u yerda Yevropalik jurnalistning kelishi, borishi, ishlashi shart bo'lmay qolyapti. Ommaviy axborot vositalarida shu yangilikka oid chiqqan barcha xabarlarni tahlil etgan holda sun'iy idrok imkoniyatlari bevosita shu yangilikni yaratib berishlari mumkin bo'lyapti. Qolaversa, mana hozir ommalashib borayotgan ChatGPT imkoniyatlari siz berayotgan buyurtma, zapros asosida tayyor xabarni, yangilikni yozib chiqish imkoniyatiga ega. Ya'ni siz bevosita sun'iy idrokka buyruq bergan holda, u o'zining ma'lumotlar bazalaridan tahlil etgan holda yangilikni berish imkoniyatiga ega. Ommaviy axborot vositalari aynan shu reallikka tayyor bo'lish kerak. Ertaga, indinga, 5 yildan so'ng, 10 yildan so'ng biz tabiiyki jurnalistikada qandaydir o'zgarishlarni his etamiz, ko'ramiz. Jurnalistlarning ayrim vazifalarini, bajarilayotgan amallarning balki 50%ini sun'iy idrok imkoniyatlaridan foydalangan holda o'zgarishi mumkindir. Lekin jurnalistlarga nima vazifa qo'yiladi? Shu savol katta masala hisoblanadi. Jurnalistlarni kompyuterlar tahliliy yondashuvini, kreativ yondashuvini, ijodiy yondashuvini, materialda ko'tarilish kerak bo'lgan bir qandaydir insoniy fazilatlarni, odamni ruhiyatiga, emotsiyasiga ta'sir etadigan holatlarni hozircha sun'iy intellekt o'rnini bosa olayotgani yo'q. Shu nuqtai nazardan jurnalistik faoliyatda tanqidiy, tahliliy yondashuvdagi kadrlarga talab o'sib boraveradi. Yana bir kichik tajriba haqida bo'lishmoqchi edim. Sun'iy intellekt jurnalistikani medianing o'rnini bosadimi deb bevosita ChatGPT-ga savol berilgan. Va bu savolga u yo'q. Men faqatgina jurnalistik jarayonga tegishli bo'lgan ma'lumot yig'ish, axborot to'plash, uni saralash va matn sifatida taqdim etish imkoniyatiga egaman. Ammo voqea joyidan jonli efirga chiqish, reportaj tayyorlash, voqea joyidagi guvohlar bilan intervyu suhbatlarini amalga oshirish va bu kabi jurnalistikaning qonini, mag'zini tashkil etuvchi jarayonlarni yoritishda hali sun'iy intellekt imkoniyatlari mavjud emas. Dunyoda ko'p ommaviy axborot vositalari va media tadqiqotchilar aynan sun'iy intellekt imkoniyatlarining turli davlatlardagi medialarda qanchalik foydalanish haqida tadqiqotlar olib borishyapti. Biz O'zbekistonda bu faoliyatni boshladik. Ya'ni sun'iy idrok imkoniyatlari instrumentlari ommaviy axborot vositalarida qay darajada, qaysi jarayonlarda foydalanilmoqda? Shu savolga javob izlayapmiz. Bu tadqiqot ishi boshlanib, endi hozir tashkiliy jihatlari hal bo'lyapti. Gap shundaki, nima uchun bunday tadqiqotlar, bunday o'rganishlar zarur? Biz ommaviy axborot vositalari faoliyatiga 1 yillik, 2 yillik emas, 10 yillik perspektivada, 10 yillik istiqbolda qaray olishimiz kerak. Shu nuqtai nazardan aynan kadrlar tayyorlash jarayonida, tadqiqotlar o'tkazish jarayonida va yangi medialarni shakllantirish jarayonida bu tendensiyalarni, bu imkoniyatlarni va bu jarayondagi muammolarni aniqlab o'rganish juda ham muhim. Ommaviy axborot vositalari butun dunyoda sun'iy intellekt imkoniyatlarini allaqachon kiritib bo'lishgan. Bu jarayon boshlangan va bu jarayon to'xtamaydi. Lekin uning sifatli ishlashi, uning qaysidir jihatlardan pand bermasligi, uning ommaviy axborot vositalari kontenti nuqtai nazaridan odamlarni chalg'itmasligi va dezinformatsiyaga qarshi kurashishda ham yaxshi instrument bo'la olishi uchun bu jarayonni doimiy ravishda o'rganib takomillashtirib borish kerak. Mani nazarimda, mani pozitsiyam, jurnalistlar ham sun'iy idrok instrumentlarini ishlab chiqish jarayonida jurnalistlar ham faol bo'lishlari kerak. Ular jurnalistik faoliyatdan, o'zlarining kasb nuqtai nazaridan sun'iy intellektning ma'lum bir algoritmlarini ishlab chiqishga jalb etilishlari lozim va bu borada ular faol bo'lishlari kerak. Nega?
Çünkü sunni intellekt instrumentlarını ishlab chiqayotgan IT mutaxassislari ular yechimlarni IT nuqtai nazardan beradi. Ammo uni mediaga xos bo'lgan xususiyatlarini, axborot va uni qayta ishlash jarayonlariga oid bo'lgan xususiyatlarini, imkoniyatlarini va cheklovlarini aynan jurnalistlar orqali birgalikda amalga oshirish juda ham muhim. Sunni intellektning mediaga kirib kelishini ayrim paytlarda yo ijobiy yoki salbiy baholashni so'rashadi. Ham ijobiy ham salbiy baholab bo'lmaydi albatta, lekin bir narsaga aminmanki, bu holatda sunni intellekt ommaviy axborot vositalari kontentini kengaytirishga, ko'paytirishga, juda katta hajmdagi ma'lumotlarni taqdim etishga imkoniyat yaratadi. Chunki bir inson o'qib, tanishib, qayta ishlab taklif etadigan, beradigan axborot, ma'lumotlar, media mahsulot bilan sunni intellekt amalga oshiradigan media mahsulotning tezligi o'rtasida juda katta farq bor. Bir soat ichida yangiliklarni tahlab, uni bevosita tayyor holatga keltirish nuqtai nazaridan sunni intellektning imkoniyatlari insonga qaraganda, jurnalistga qaraganda, oddiy jurnalistga qaraganda ancha katta. Ammo baribir shu narsaga duch kelamizki, bu ma'lumotlarni sunni intellekt tayyorlagani bilan inson uni yana qayta ko'rib chiqishi, muharrir, jurnalist uni tekshirishi va keyingina efirga yoki saytga chop etishga berishi kerak bo'ladi. Ya'ni inson faktori bu yerda hal qiluvchi darajada bo'lishi juda ham ahamiyatli. Sunni intellektdan foydalanayotgan ijtimoiy tarmoqlarni egalari va boshqa juda katta axborot almashinuvi kanallarida shu narsani sezamizki, biz ijtimoiy tarmoqlarda va axborot maydonida qoldirayotgan raqamli izlarimiz ketidan biz so'ragan, biz ko'rgan, biz e'tibor bergan ma'lumotlar bizga qayta taqdim etiladi. Va bu qayta taqdim etilayotgan ma'lumotlar biz xohlasak, xohlamasak axboriy lentamizni to'ldiradi va diqqatimizni jalb etadi. Har bitta axborot sohasida bo'layotgan kurashlar hozir inson diqqati uchun amalga oshirilayotgan bir paytda sunni intellekt imkoniyatlari bu holatlarni tez tahlil etib, tez yechim berishga qaratilgan. Lekin biz bu jarayonlarda foydalanuvchi o'quvchi tomoshabin sifatida shunchaki uning taklifini ko'rib chiqishimiz, lekin uning taklifi asosida qarorni o'zimiz qabul qilishimiz kerak. Bora-bora shu narsaga yetib boramizki, sunni intellekt imkoniyatlari agar bizni o'rnimizga qaror qabul qiladigan bo'lsa, agar bizni o'rnimizga ma'lumot yetkazishda, ma'lumot qabul qilishda, ma'lumotni saralashda birlamchi pozitsiyaga chiqib qoladigan bo'lsa, biz uni tobeligida bo'lib qolamiz. Biz uni manipulyatsiyasida bo'lib qolishimiz mumkin. Hali yuqorida aytdim, sunni intellekt imkoniyatlarini ijobiy yoki salbiy baholash nuqtai nazaridan, aynan salbiy jihatiga ham shu narsani keltirib o'tishimiz kerakki, mana sunni intellekt qanday ishlaydi? U o'zini tajribasiga, ya'ni ungacha, hozirgacha bo'lgan ma'lumotlar bazasini tahlil etib, shu mavjud ma'lumotlar bazasidan natija chiqarib beradi. Demak, o'sha ma'lumotlar bazasini ichida yolg'on axborot, yolg'on berilgan statistika, yoki propaganda instrument nimalari, propaganda kontenti bo'ladigan bo'lsa, u shunga asoslanib o'zini mahsulotini beradi. Ya'ni yana bir marta takrorlagan bo'lardim, sunni intellekt imkoniyatlaridan foydalanayotgan jurnalistlar oxirgi qarorni, u uchun tayyorlab yig'ib berilgan ma'lumotlardan tayyorlangan yakuniy mahsulot uchun jurnalistlar javobgarligini bo'yniga olish kerak. Etika masalasi, javobgarlik masalasi, mualliflik huquqi masalasi sunni intellektda hali yechim topmagan jihatlar hisoblanadi. Bu muammolarni yechimini topish uchun qonuniy bir normalarni ishlab chiqish, jamiyatda ma'lum bir me'yorlarni ishlab chiqish va davlat tomonidan sunni intellektning jarayonga kiritilishi va u borasida ishlatish nuqtai nazaridan insonlarga nisbatan ham javobgarlikni, ya'ni mas'uliyatni qanday ekanligini ko'rsatish, belgilab qo'yish, bu borada qonuniy asoslanib ishlab chiqish bu keyingi bosqichlardagi jarayonlar hisoblanadi. Sunni intellekt yaratgan matnlarni yoki sunni intellekt tomonidan berilgan media mahsulotlarni tekshirish, qayta ishlash, uning haqiqiyligiga, haqiqatdan ham shu voqea sodir bo'lganmi yoki yo'qmi va uning holatlari, faktlari, xususiyatlari, elementlari, uning kontentidagi o'ziga xoslik, misol uchun haqqoniylik, obyektivlik, balanslashgan ma'lumotni taqdim etish va hokazo shu prinsiplar asosida yetkazilishida jurnalist oxirgi qarorni qabul qilish kerak. Jurnalist oxirgi ma'lumot uzatuvchi bo'lishi kerak.
Ko'p holatlarda biz dezinformatsiya haqida gapirganimizda aynan sun'iy intellekt borasida to'xtalamiz. Buni ikkita fokusda ko'rish mumkin. Sun'iy intellekt dezinformatsiyaga qarshi kurashuvchi vosita sifatida va ikkinchisi dezinformatsiya, ya'ni haqqoniy informatsiyalarning yoki yolg'on feyklarning tarqatuvchi tezkor axborot yetkazuvchi vosita sifatida ko'rsatishimiz mumkin. Siz hozir to'g'ri ta'kidladingiz. Ma'lumotni tezlashtirishda ham, feyklarni tezlashtirishda ham sun'iy intellekt imkoniyatlari kiritilishi mumkin. Nima haqida gap ketyapti? Gap shundaki, futurolog olimlar ko'p shu narsaga duch kelganman va hozir ham shu savol haqida o'ylanyapman. Post trust, ya'ni post pravda, haqiqatdan keyingi haqiqat jarayonida biz nimalarga ega bo'lamiz? Agar biz shu paytgacha tarqatilgan ma'lumotlarning barchasini haqiqat deb beradigan bo'lsak, unda sun'iy intellekt shu ma'lumotlarga tayangan holda chiqargan axborotlar haqiqatga yaqin bo'ladi. Lekin shu paytgacha yolg'on ma'lumotlar, feyklardan ham iborat bo'lgan axborotga tayanib chiqariladigan bo'lsa, sun'iy intellekt taqdim etgan ma'lumot reallik qanday bo'ladi? Biz kelajak avlod, kelajak axborot, kelajakda axborotni qabul qiluvchilar faqat sun'iy intellekt yaratib bergan reallikni ko'radigan bo'lsa, u nimalarga, qaysi ma'lumotlarga tayanadi degan savolni o'z oldimizga qo'yishimiz kerak. Ya'ni post haqiqat davrida biz haqiqat qaysi ekanligini hatto payqay olmay ham qolamiz. Sun'iy idrok imkoniyatlarini ko'p jihatdan avtomatlashtirilgan va raqamlar asosiga, statistikani tahlili asosiga qurilgan bir yechimlar sifatida ko'rishimiz mumkin. Lekin haligacha bu yerda etika va javobgarlik, mualliflik huquqi masalalari savol va katta masala bo'lib turibdi. Intellektual mehnat nuqtai nazaridan olib qaraydigan bo'lsak, jurnalistlardan hozir birlamchi ma'lumotlarni emas, ikkilamchi ma'lumotlarni tahlil qila olish, bu borada o'zlarini kreativ yondashuvlari va odamlarni emotsiyalari, hissiyotlari hamda tahliliy yondashuvlari asosida yangi media mahsulotlarni tayyorlashga salohiyatini oshirish kerak bo'ladi. Kelajak jurnalistlari bir nechta ko'nikmalarga ega bo'lishi kerak. Bu albatta machine learning, bu biz mashinalar qanday ishlashini, sun'iy intellekt instrumentlarining ishlash mantig'ini bilishimiz kerak. Sun'iy intellekt bilan kommunikatsiya qilishimizni bilishimiz kerak. Biz ChatGPT-ga yoki boshqa bir sun'iy intellekt vositasiga zapros berayotganimizda, savol berayotganimizda uni to'g'ri shakllantira olishimiz kerak va u bilan muloqot qilishni bilishimiz kerak. Bundan tashqari albatta ikkita muhim yana ko'nikma borki, bu siz jurnalistlar kelajakda axborot taqdim etishda bu jurnalistlar uchun zaruriy hisoblanadi. Bu fact checking hamda dezinformatsiyaga qarshi kurashish. Har bir faktni qayta tekshirish va uni haqqoniyligini tasdiqlovchi bir ma'lumotlarga ega bo'lish, uni chop etishdan oldin har bir jurnalistning vazifasi bo'lishi kerak. Hozir ham bu uning vazifasi, ammo biz ko'rayapmizki, axborot oqimi, axborot maydoni juda kengayib boryapti va bu borada qayta chop etilgan, bir nechta platformalardan o'tibgina chop etilgan ma'lumotlar ham hozir fake bo'lib chiqyapti. Aynan shu ma'noda fact checking instrumentlaridan samarali foydalanish jurnalistlarning eng asosiy ko'nikmalaridan bittasi bo'ladi va bu borada misinformatsiyani, dezinformatsiyani asosiy ma'lumotlardan farqlay olish ham jurnalistlarga juda ham kerak. Umuman har bir inson shu axborot maydonida o'zini ko'rar ekan, axborot maydoniga ma'lumotni taqdim etadi yoki qaytangi ma'lumotni iste'mol qilar ekan, shu ma'lumotni haqqoniy yoki haqqoniy emasligini mustaqil tekshira olish ko'nikmasiga ega bo'lish kerak. Biz bugun shunaqa bir axborot jamiyatida yashayapmizki, ma'lumot olish va berish uchun har bir inson o'zi javobgar bo'lishi kerak. Bu kunimiz ertalab shu bilan boshlanib, kechki payt shu bilan tugaydi. Ma'lumotlar oqimida biz qaysi darajada ekanligimizni belgilovchi mezon bu media savodxonlik bo'ladi. Gap shundaki, hozir odamlar eng tez tarqalgan, sensatsiyaga bor, hype bo'lgan yangiliklarni tez boshqalarga ulashishga o'rganib borishyapti. Bu tendensiya ma'lum davrdan keyin albatta yo'qoladi. Nega? Chunki ma'lumotning, bizga tarqatayotgan axborotning zarar yetkazishini ham biz asta-sekin payqay boshlaymiz. Hozir ham ko'ryapmiz.
hiç narsa qilmasdan turib, faqat axborotni noto'g'ri yetkazganimiz oqibatida yoki axborotni tekshirmasdan turib, uni ommalashtirib yuborganimiz oqibatida ma'lum bir guruhlar, insonlar, mamlakatlarni faoliyatiga, imidjiga, odamlarning hayotiga ham zarar yetib boryapti. Va buni hech qaysi bir qurolsiz, hech qanday bir alohida jismoniy vositasiz amalga oshirish mumkinligini ko'ryapmiz. Shu nuqtai nazardan odamlarda media savodxonlik va media madaniyat shakllanib borgani sari bu jarayonlar asta sekinlashib boradi. Media bozoridagi sun'iy intellekt instrumentlarini hozir shu qadar ko'payib ketganini kuzatishimiz mumkin, ularni kategoriyalarga bo'lish mumkin. Masalan, mediaga taalluqli bo'lgan sun'iy intellektlar orasida matn yozishga qaratilgan tayyor plashatkalarni, tayyor yechimlarni ko'rishimiz mumkin. İkinci kategoriya bu matn tahrirlashga qaratilgan. Bu yerda ham biz 10 dan ziyod sun'iy intellekt imkoniyatlaridan foydalangan holda platformalarni kuzatishimiz mumkinki, u yerda siz matnni kiritasiz va uni xohlasangiz o'quv adabiyoti uslubiga, xohlasangiz ommabop uslubga, xohlasangiz ilmiy uslubga moslashtirish imkoniyatlari bor. Ya'ni tahrirlovchi funksiyani bajaruvchi sun'iy intellekt instrumentlari mavjud. Keyingisi bu albatta suratlarni qayta ishlaydigan, videolarni qayta ishlaydigan va tayyor mahsulot sifatida taqdim eta oladigan sun'iy intellekt imkoniyatlari bor. Ya'ni ko'ryapmizki, ommaviy axborot vositalarida ishlaydigan yoki umuman mediaga aloqador bo'lgan mutaxassislar uchun hozir har xil darajadagi faoliyatni amalga oshirish uchun tayyor instrumentlar bor. Lekin bu instrumentlarni ishlatib, ular asosida ma'lumot tayyorlovchi jurnalistning o'zi. Jurnalist bu instrumentlardan foydalanib, mahsulot yaratishga o'rganib borishi kerak bo'ladi. Biz hozir yosh kadrlarga berayotgan bilimlarimiz, jurnalistika asoslari bo'yicha bilimlarimiz, ertaga ularni sun'iy intellekt bilan faoliyat, birgalikda faoliyat olib borish kabi yo'nalishda ham asos bo'lishiga tayyor bo'lishimiz kerak. Ta'lim jarayonida sun'iy intellekt instrumentlaridan foydalanish bu bahsli jarayon hozirgi kunda. To'g'ri, hozir yoshlar sun'iy intellektdan foydalangan holda matn yozib berishyapti, lekin yana ham keyingi bosqichda aynan shu sun'iy intellekt yozgan matn bilan inson yozgan matnni farqlovchi bir yangi yechimlar paydo bo'lyapti. Misol uchun antiplagiat tizimi nuqtai nazardan aytishim mumkin. Bu yerda yangi funksiya kiritilyapti. Ya'niki, tekstni tahlil qilish algoritmi o'zgarilyapti. Mani nazarimda ta'lim jarayonida sun'iy intellektni foydalanishni cheklashdan foyda yo'q. Bu jarayonni biz to'xtata olmaymiz. Lekin professor o'qituvchilar bu holatda barcha universitetlarda ham, chet elda ham xuddi shunaqa. Professor o'qituvchilar bu jarayonda yo'naltiruvchi bir rolni o'ynashlari kerak. Ular qaysi vazifani qanday usulda, qanday shaklda foydalanish mumkin? Sun'iy intellekt imkoniyatlaridan qaysi jarayonda, qanday hajmda foydalanish mumkinligini yo'naltira bilsalar, talabalar bunga biroz mas'uliyatliroq yondashadilar va baholash jarayonida ham aynan ularni sun'iy intellekt imkoniyatidan samarali foydalangan yoki samarasiz foydalangan nuqtai nazardan baholashlari juda ham muhim. Barcha universitetlarda talabalarni topshirayotgan ijodiy va nazorat ishlari qanchalik ularning o'zini shaxsiy matnlari, shaxsiy fikrlari, g'oyalardan iborat ekanligi nuqtai nazardan baholanishi maqsadga muvofiq bo'ladi. Shunda faktlardan foydalanish deylik, statistikani keltirish yoki turli davlatlarni, 2-3 ta davlatni o'zaro taqqoslash nuqtai nazardan sun'iy intellekt imkoniyatlaridan foydalanishni ma'qullagan o'qituvchi yakuniy xulosalarni berishdi. Undagi asosiy xususiyatlarni tahlil etishdi. O'quvchini, talabani o'zini hissasi qanday ekanligini alohida baholash kerak. Shunda biz ikkita jarayonni bir-biridan ajratgan bo'lamiz va bu borada yoshlarda o'zini berayotgan yechimi uchun, ya'ni tahlili uchun javobgarligi hissini uyg'ota boshlaymiz. Content menejerlari, xalqaro yangiliklarni yozuvchi reportyorlar, bular ham qisqarib boradi. Nega? Content menejerga siz hozirgi kunda agar tahririyatda sun'iy intellektni birorta dasturini joylashtirib, unga kontentning konkret qaysi mavzuda ekanligini, qachon chop etilishi kerakligini, geografiyasi qanday bo'lishi kerakligini, qaysi tilda chop etish kerakligini tayyor buyruqlar asosida beradigan bo'lsangiz, u sizga shunga yarasha mahsulot tayyorlab beradi. Ya'ni bu uchun alohida shtatni olib o'tirish maqsadga muvofiq emas. Yoki deylik, mahalliy yangiliklarni joydan borib reportaj qiladigan muxbirlar hali o'rni bosilmaydi, lekin
ofisni yangiliklar bor, shunaqa tushuncha bor, ofisni jurnalistlar degani, ya'ni ular kompyuterda o'tirishardi, turli manbalarni qidirib, repost qiladi. Aynan shu repostlar bilan shug'ullanadigan jurnalistlar deyarli qolmaydi. Nega? Chunki buni sun'iy intellekt o'rnini bosib kelyapti hozirgi kunda ham. Tarjimonlar masalasi juda ham katta masala bo'lib turibdi. Ya'ni biz sun'iy intellekt imkoniyatlaridan foydalangan holda saytimizdagi ma'lumotlarni tarjima qiluvchi programmalarni joriy qiladigan bo'lsak, biz tarjimonlarni shtatimizda ushlab o'tirishga hojat bo'lmaydi. Faqatgina turli tillarni yaxshi biladigan muharrirlar o'z o'rnini saqlab qoladi. Tahliliy, tanqidiy materiallar yozadigan o'z uslubiga ega muallif jurnalistlar qoladi, kolumnistlar qoladi albatta. Karikaturani ham hozir sun'iy intellekt chizib berishi mumkin bo'ladi, lekin karikaturani aynan ijtimoiy masala, ijtimoiy muammoni ko'rsatuvchi bir o'ziga xos xususiyatini tayyorlaydigan, yaratadigan mutaxassislar ham o'z o'rinda qolishi mumkin. Muharrirlar 100% hali yo'qolmaydi, chunki muharrirlar shu tahririyatda katta hajmdagi ma'lumotlar bilan ishlaydigan, katta hajmdagi matn va ma'lumot media materiallar bilan ishlaydigan mutaxassis sifatida ularning vazifalari kengayadi. Ijtimoiy tarmoq moderatorlari, hozir shunaqa yangi mutaxassislar kirib kelgan edi mediaga. Ijtimoiy tarmoqlarda bo'layotgan holatni tahlil etib, unga qanday javob berish kerak, unga nisbatan qaysi media materialni tayyorlash kerak. Shu tahlillar bilan ham sun'iy intellekt shug'ullanishi mumkin bo'ladi, ijtimoiy tarmoqlarning tahlili va bu asosida tahririyat pozitsiyasini yoritib borishi, hattoki shularni ham asta-sekin o'rnini egallashi mumkin bo'ladi. Holatni o'sha yerda turib aks ettiradigan mutaxassislar va emotsional deyolmayman-u, chuqur tahliliy materiallarni yozadigan jurnalistlar, muallif jurnalistlar o'rnini hali bosilmaydi. Lekin avtomatik ravishda amalga oshiriladigan ishlarni ko'pini jurnalistikada sun'iy intellekt instrumentlari tobora egallab boraveradi. Hozir hattoki ishga olishda va ishdan bo'shatishda ham sun'iy intellekt instrumentlardan foydalanishyapti. Bitta xodimi qanday ishlaganini bir yil davomida uning natijalariga qarab tahlil etilyapti. Va shuni natijasida qaysi xodimga qanday reyting berilyapti, uning erishgan natijalari asosida uni qaysi yangi pozitsiyaga o'tkazish yoki uni erishgan yutuqlarini tahlil etgan holda uni rag'batlantirish yoki ishdan bo'shatish, agar u samara bermayotgan xodim bo'ladigan bo'lsa, uni ishdan bo'shatishni ham aynan shu sun'iy intellekt instrumentlardan foydalangan holda amalga oshirishyapti. Bu dunyoda bo'layotgan jarayonlar. Biz bundan qochib qutula olmaymiz va bu borada asta-sekin tahririyatlarni faoliyatida ham bu o'zgarishlar yuzaga keladi. Qachon? Qaysi muddatda buni aniq aytish qiyin albatta, lekin biz hozirgi kunda ham ko'rib bilishimiz mumkin. Hattoki sun'iy intellekt, bilasiz, ommaviy axborot vositalariga agar siz murojaat qiladigan bo'lsangiz yoki internetdan biror narsani buyurtma qiladigan bo'lsangiz, siz inson bilan gaplashmaysiz. To'g'rimi? Siz algoritm bilan gaplashasiz, robot bilan gaplashasiz. U sizga yozadi: "Assalomu alaykum, xizmatingizga tayyormiz." yoki mediaga murojaat qiladigan bo'lsak, "Bugun bizni ommaviy axborot vositalarimizda shu anaqalarni ko'rishingiz mumkin." Hozir audio versiyalar ham hattoki inson ovozi bilan emas, robot ovozi bilan chiqib kelyapti. Ular o'qishni o'rganyapti. Ular ma'lumotni taqdim etishni o'rganyapti. Ular bizga saralashni, filtrlashni o'rganyapti. Ular odamlarga axborotni saralash, filtrlashni ham amalga oshiryapti. Bu borada sun'iy intellekt imkoniyatlari kengayib boraveradi. Qolaversa, bilasizmi, men ommaviy axborot vositalarini qo'shimcha funksiyasini paydo bo'layotganini ham aytgan bo'lardim. Juda ko'p axborotlar qurshovida bo'lgan jamiyat uchun axborot filtrlari zarur bo'ladi. Bizga kimdir, qaysidir bir ma'lumotlarni biz bosib qolmasligimiz uchun o'rtada filtrlovchi tashkilotmi, insonmi, yordamchimi, assistentmi, u xoh sun'iy intellekt bo'lsin, shunday bir oraliq yordamchiga zarurat sezamiz. Chunki bu axborotni barchasini qamrab olish, uni hazm qilish, qayta ishlash va uni unga reaksiya qilish, uni tahlil qilib, unga biror munosabat bildirishda axborot oqimi shunday kattaki, unda biz cho'kib ketishimiz mumkin bo'ladi.
Şu nuqtay nazardan yangi kasblar paydo bo'ladi. Axborot va uni u yoki bu insonga saralab beruvchi mutaxassislar talab zarurat paydo bo'ladi. Sun'iy intellekt yaratgan media mahsulotlarini ko'ruvchi va undan keyin media material tayyorlovchi muharrirlar paydo bo'ladi. Ya'ni ular mana muharriri yangi funksiyalari, yangi darajadagi muharrirlarga zarurat paydo bo'ladi. Media sohasiga sun'iy intellektni kirib kelishi bu to'xtatib bo'lmas jarayon. Biz uning hozir bir qismi to'g'risida mulohaza yuritishga erishdik. Lekin buni jabhaga kirganingiz sari yana ham ko'proq o'ziga xosliklari, muammolari, kamchiliklari, yutuqlari kelib chiqaveradi. Mani nazarimda hozir biz eng katta qiladigan ishimiz, o'ylashimiz kerak bo'lgan vazifalardan bittasi kelajak uchun tayyorlayotgan media mutaxassislarimiz qanday ko'nikmalarga ega bo'lishlari kerak va sun'iy intellekt bilan bog'liq bo'lgan fanlar, mavzular, amaliyot qanday o'quv jarayoniga kiritilishi kerak. Shu haqida o'ylanishimiz kerak va ikkinchisi, kelgusida media sohasiga kirib kelayotgan yosh jurnalistlarimiz aynan o'zlarini faoliyatlarida sun'iy intellekt imkoniyatlaridan qanday foydalanishlari kerakligi to'g'risida izlanishlari kerak. O'zlari mustaqil. Nega? Chunki bugun bo'lmasa ertaga tahririyat baribir sun'iy intellekt programmalarini u yoki bu jarayonni almashtirish uchun kiritadi. Bu sohada yetuk mutaxassis bo'lish uchun bu sohada mehnat bozoriga talab, mehnat bozorining talabiga javob beradigan mutaxassis bo'lish uchun bu tendensiyalarni ko'ra bilish kerak.